Hammaga salom. Bugun bizda yangi rolik. Bugun bizda mehmon bor. Hamma kutgan bola. Kutganinglardek mana Abbosbek Fayzullayev bilan unga qarshi challenge bo'ladi. Ko'ramiz endi. Darajalarni ko'rsatadi, Xudo xolasa. Давай. Давай, давай. Mana mana Mahani kuchini hozir endi bugun bilamiz. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rib olasizlar bugun. Bugun bilasizlar, xuy xuligini, bo'ldi. А твоя? Bizda birinchi zadание penalti bo'ladi. Abbos 4 ta tepadi, и biz bittadan tepib chiqamiz. Hozir Osiyoning eng yaxshi o'yinchisi keldi, eng yaxshi yosh o'yinchisi. Ko'ramiz endi hozir. Bu o'zimga ham vizov. Ko'ramiz nimaga qodirligini, kimni darajasi qanaqaligini. Mana hozir birinchi men boshlab beryapman. Urolmasligiga haqqim yo'q. Urishim kerak. Просто Google сильно. Abbos, пару слов. Hammasi bu yoqda ko'rindi. Давай, Maha. Boshqacha narsa. O'zbekistonni va Osiyoni eng zo'r o'yinchisi bilan birga urishga o'yinchi. Urish kerak uni. Har doim. Taktika. Buni hozir gol urish kerak bolalar bu. Bu videoga boshqacha настрой qilgan. Mayli, men penaltilar Men boshladim. Mahmudga telefon qilinglar, Mahmudga telefon qilinglar, chetda Karen, пару слов. Маха, все можно? Что давай, men. Не, спокойно, пенальти, да? Besh shans. 5 shans. Man gapirasan? Na, men gapiraman. Давай. Bolalar, bizda ikkinchi zadание, sizlarni yoqtirgan zadayni, zadayni nima u? Boshla. Birinchisi tugagan. Bolalar bizni uzr, qattiqroq. Bolalar, bizda birinchi zadание tugadi. Shot 4 4. Endi sizlar yoqtirgan zadание long shotlar. Давай, давай, давай. Yana o'zim boshlab beryapman. Oy oy oy. Gap yo'q. Oxirgisi cho'rik. Давай, Meh. Bir ikki og'iz gapirib oling, Abbos. Nima degani? Ay ay ay. Shot 5 4. Hozir necha qilib turib oldik gol chiqarga qilamiz. Man Maha. Manimcha har challenge'ga Abbos chaqirsak, Mahmud O'shanda zo'r turadi shunaqa. Ah, shtanga. Zarba pozitsiyasida Abbos turibdi. Abbos, Abbos. Yoki lekin ikkita lider borligi ma'lum. Abbosning zarbasi va gol! Dahshat! Abbosbek Fayzullayev 37-daqiqada standart vaziyatda super gol kirityapti. Zo'r, zo'r. Va Maha. Abbos bilan nishonlaydi. Yo'qmiz. Sekin oldiga chiqa olar ekan. Shansi yo'qmi deyman. Hozir счёт, общий счёт 7-7. Abbos yana 3 ta удар qoldi shtrafdan. Keyin boshqa задание. Hali bor, hali bor, hali bor. Просто бля, boshida urdi-yu. Charchab qoldim, real aytdim. Qoyil, qoyil. Bolalar, hozir bizada ikkinchi задание tugadi. Счёт 7-7 bo'ldi. Hozir uchinchi задание sizlar, блядь. Yo'q. Yodida sizlar. Bolalar, bizda endi 3 задание hammaga yoqadigan burger. Ketdi. Voy, yana o'sha. Oy, oy, oy. Он сразу построился. 8-7 счёт. Hozir yeta olishga harakat qilamiz. Long shotda ham shunaqa degandim. Golini deyman. Mana qani ikkinchi 8-8. Qani. Man urdim do'stlar. Голевой. Man urdim do'stlar. Общий счёт 9-8 yutqizamiz. Hozir хотя бы ikkita gol urib. Yaxshi tepildi. Mahmud bundoq Gapirmasdan ochdim, teng o'tkazadi. Ko'p gapiradi, devor orada kursi. Bolalar, mana bizada 3-задание tugadi. Общий счёт 18. 4-задание 1ga 1. Ketdi. Так, cho'zilib qol. Tornim нормально. Baxt tortib oldim. Ya unaqa o'yinlarni qilmadi, lekin bo'ladi. Men bosmay chiqaman. Bor, девушка! Девушка, ты! Девушка! Девушка, ты! Девушка! Нормально. Mana hozir Anvar bilan bir gapir, aldamasam bo'lmaydi. Kattalashtirib yubor. Asama bo'ldi. Chaq, chaq, chaq esa, chaq bo'ldi. Chaq esa. Voy! Девушка, девушка! Maqtashadilar вообще urib. Уровень слишком kuchli. Sakrab qoldi. Bolalar, eslatib o'tamiz, Xudo xolasa 16-iyul kuni Namanganda Navbahor stadionida Qirg'iziston Medini komandasiga qarshi o'yinimiz bo'lib o'tadi. Hammani kutib qolamiz. Hamma namanganlik muxlislarni o'yinga taklif qilib qolamiz. Xudo xohlasa yaxshi o'yin bo'ladi. Kelib qo'llab-quvvatlab turinglar. Hammaga Kutamiz hammani. Kelish kerak, 100% kelish kerak. Bunaqa o'yinni qoldirib yuborish xato. To'ldirib bomba qilib yuboringlar, давай. Mana bolalar, video ham tugadi. To'rtta задания dan общий счет 18 yutqizdik. Zo'r bo'y, zo'r bo'y bo'ldi. Abbosga Abdushi rahmat. Rahmat katta taklif qilganingiz uchun. Zo'r rolik bo'ldi. Kelajakda omad. Ham muxlisinglar bundan. Rahmat. Kelajakda faoliyatiga omad tilab qolamiz. Abbosni xudo xohlasa bunaqa o'yinlari bilan yana ko'p bizni xursand qiladi degan umiddamiz. Rahmat. Nechta layk bo'lsa? Bo'pti bolalar, 20 mingta layk yig'sak, yana kelishuv olib boramiz u vaqtlariga gapirib. Ha, 20 mingta yig'masanglar bo'ldi уже, tugadi xolos. Hozir забор dan chiqib ketamiz, bo'ldi, video tugadi. Agar 100 mingta yig'sa kim bor Ronaldo bilan, ha? Agar 100 mingta yig'sa. Вообще, ey.